Vallahi vallahi iyi geldi bu arada. Görsem yeniden akıllı. O şey kız bunu alınan videoları çıkamazsın kayda görsem burada. Konflasız YouTube'da kursuyuz burada. YouTube kanalımızda Zakiylar diye basıyız. Çıkıp geledi. Konflasız Telegram kanalımızda ve TikTok kanalımızda hem bak. Instagram'da hem bak. Reklamı da yok. Что там, как дела, брат? Спасибо, нормально. Кепка, да? А, кепка, 40 куря у нас. Для вас. Рыщут будет. Музыка на мазе, оман. Музыка на мазе, оман, бекет. Музыка, то, рысы, хамайя хархал. Хамайя хархал, сартал, кучу, оман. Музыка, то, рысы, анагала, йод ишмеген. Ulamolar yo'q deyishmagan, ma'noli mazmunli dalolatga chorlaydigan bo'lmasa, ana qilmagan ulamolar. Shayx hazratlarimiz ham bu haqda gapirayotganlar. Va Ibn Abbosdan ham anaqa keladiki, hadis sharif rivoyat qilinadi, ikki bilan muzakasi qilinadi. Anaqa? Lekin agar o'sha musiqada endi ana yomonliklar anaqa qiladigan bo'lsa, uni endi eshitmagan ma'qul. Bekzodga salom eting, Sherzod Fayziyev. Albatta. Assalomu alaykum. Yaxshi kayfiyat. Salom bet qizim. Alloh bilguvchi musiqani qay darajada harom yoki halol emasligini bandalari halol va haromlikka ajratilishlik anaqasi kamroq bo'lgan narsada iloji bo'lsa aralashmagani ma'qul deb o'ylayman. O'sha nashidalar eshitib hozir zo'r bo'ldi. Nashidalar Alloh rozi bo'lsa yaxshi ketyapti. Mana sizni ko'pchilik eshityapti hozir. Ko'proq qur'on tilovatlarni eshitgan yaxshi deb aytaman. Endi vaqtni yo'qotgandan ko'ra deyiladi deb aytaman. Hamma narsada vaqtni anaqasi bor, qadri bor. Bekorga mana misol uchun musiqa eshitish yomon emas, lekin o'sha ashullarni qaysidir yaxshi ashullarni faqat yomon emas, lekin o'sha ashullarni eshitayotgan ketkizgan 2 minut vaqtingizni Qur'on tilovatini eshitsiz foyda. Mana shu tarafida hal tayyor bo'lsa kerak shunda. Qachon yangi videolar chiqadi? Xudo xohlasa, inshaalloh. Har kuni video chiqarib turishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa. Strang 93 ты не имеешь права, как бы сказать, меня даюсь, потому что я не даюсь, альхамдулилля. Ты имеешь свое право, свое мнение рассказывать, но не имеешь именно сказать адресной, ну, на мою это территорию, да, вот как бы. Ты не знаешь, как на самом деле, кто я в жизни и кто, как я себя веду, ну, ты не в курсе обо мне, поэтому ты не должен про меня рассказывать или как-то говорить про эту всякую ерунду. Ну, ты имеешь право свои мнения рассказывать, но не имеешь точно на мою территорию какую-то этот свои плохие слова сказать, понимаешь? Так что, брат, субханаллах, аузу биллах, дай Бог тебя простит. Странник 3. Она не моя жена. Кто это, пацан? U rossiyalik bratan, bilasanmi, yaxshi anaqa qiladi, tushunadi, u o'rusda, u ham musulmon, alhamdulillah deydi. Negativ emas, u aytyapti, to'g'ri ish qilsin deyapti, sababi deyapti, kimdir ko'rsatish kerak deyapti.